Салому алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз масъалаи тунукафом ба оид популярный саволҳо ба ҷавоб медиҳам. Барои ҳамин якта-якта класс ба зер кунед, поддержка кунед. Класс ба зер кунед. Akalarim, ukalarim, bu videoda sizlarga tunukafon ustalariga beriladigan eng ko'p savollarga javob beraman. Shuning uchun videoga klass bosib qo'ying, поддержка qiling. Bu bizni xursand qiladi. Yakkum savol. Narxi tunukafon chi xil hisob mешад? Javob: расход и тунука ба ҳисоб мешад. Мисол, 70 квадрат ҷой ба 120 квадрат тунука расход шуд. 120 квадрат ба ҳисоб мешад. Birinchi savol. Tunukafon narxi qanday hisoblanadi? Javob: ketgan tunukaga hisoblanadi. 70 kvadrat joyga 120 kvadrat tunuka ketsa, ana shu 120 kvadrat tunukaga hisoblanadi. 70 kvadrat joyga hisoblanmaydi, faqat ketgan tunukaga hisoblanadi. Duyum savol. 1 kvadrat joy ба чанд квадрат тунука расход мешад? Это один из очень популярный вопрос. Javob: к сожалению, это разный. Мисол, дарвозахона потолок бошад, потолок ба 1 квадрат ҷой ба 2,5 баробар зиёд тунука расход мешад. Потолок ба 1 квадрат ба 2,5 квадрат тунука расход мешад. Ин примерно бо разница мешад. Средний 2,5 квадрат расход мешад. Агар гирди хона бошад, карниз гирди хона бошад, вай ба 1 квадрат ба 2,3 баробар зиёд тунука расход мешавад. Бо разница мешавад, ин примерно. Ikkinchi savol. 1 kvadrat joyga qancha tunuka ketadi? Agar darvozaxona bo'lsa, 1 kvadrat joyga 2,5 kvadrat tunuka расход bo'ladi. Bu примерно, bu yana разница bo'ladi. Tunukafon fasoniga, dizayniga qarab плюс минус bo'ladi. Agar shapka bo'lsa, faqat shapkani o'ziga 1 kvadrat joyga 2,3 kvadrat tunuka расход meshadi. Расход bo'ladi. 2,3, 2,2 ham bo'ladi. Har xil, bu ham shapkani o'sha fasoniga bog'liq. Lekin 2,5 uncha ketmaydi. Faqat 2,5 tunuk потолок ka ketadi. Seyum savol. Narxi tunukafon hozir chi xil? Чанд сомон, чанд пул, 1 kvadrat ба чанд пул? Материал қати, общий тунука, рейка, саморез, клей, герметик, чӣ хел материал дар кор бошад, ҳамаш қати 1 квадрат ба 120 сомонӣ, 125 сомонӣ, ҳамин хел. Бо разница мешавад, ҷои кор баъд разница мешавад. Бе материал фақат хизмати усто 50, 55 сомонӣ. Бо разница мешавад. Uchinchi savol. Tunukafon narxlari hozir qancha? Kvadratiga qancha? Tunukafon narxlari materiali bilan, materiali hammasi ichida kvadratiga 120, 125 somoniy. Yana narxlar o'zgaradi. Ish joyiga qarab, yana bir etaj yoki ikki etaj, shunga qarab narx o'zgaradi. Arzon ham bo'lishi mumkin yana yoki ozgina narx qo'shilishi ham mumkin. Kvadrat ko'p bo'lsa, kelishib ketamiz, arzon bo'ladi. Bematerial usta xizmatini o'zi 50, 55 somoniy, 45 ham bo'lib qolishi mumkin, buni kelishib ketamiz. Faqat ish joyiga qarab, ish adresiga qarab ham narx o'zgaradi. Boshqa uzoq yaqinligiga qarab narxlar o'zgaradi. Bugungi video shu edi. Do'stlar, videoga klass bosib qo'ying, поддержка qiling. Класс якта якта класс ба зер кунед барои поддержка кунед, дӯстони азиз. WhatsApp, ҳамин WhatsApp номери постоянный кор мекунад, фақат WhatsApp кор мекунад. Тунукафон кор бошад, бемалол через WhatsApp нависед. Хизмати тунукафон танҳо барои шумо.